Ibrohim Adham degan mashhur ataqli olimlardan bo'lgan. Bu kishini oldiga bir kishi kelgan ekan. Ibrohim Adhamni oldi. Kelib, "Ey imom, men gunoh ishlardan qutula olmayapman. Gunoh ishlarni qilib qo'yapman. Shu gunoh ishlardan qanday to'xtalaman? Shunga yo'l ko'rsatsang", deb Ibrohim Adhamdan so'ragan ekan. Ibrohim Adham aytgan ekan, "Men senga 5 ta narsani aytaman. Shu 5 narsani qaysi birini qilolsang, gunoh qilolsang, ziyon yo'q" degan ekan. 5 ta narsa, shuni qaysi birini qilsang bo'ldi, gunoh qilsang ziyon yo'q senga degan ekan. U odam suyunib, xursand bo'lib, "Ayt" deganda birinchisini aytgan ekan. "Iza aratta an ta'sillah fala ta'kul min rizqillah." Agar gunoh qilishni xohlayotgan bo'lsang, gunoh qilishlikka qiziqayotgan bo'lsang, Alloh taoladan rizqini yemasdan gunoh qilaver degan ekan. Alloh senga bergan rizqni yeb turib, Allohga qarshi chiqasanmi? Allohdan rizqini yemaginda gunohni qilaver degan ekan. U kishi aytgan ekan, "Subhanalloh, qaysi rizqni yeyman? Allohdan rizqi bo'lmasa, boshqa qaysi rizqni yeyman?" degan ekan. Ikkinchisini aytdi degan ekan. U aytgan ekan, "Iza aratta an ta'sillah fakhruj min ardillah." Agar gunoh qilmoqchi bo'lsang, Alloh yerini tashlab boshqa yerga borib gunoh ish qilgin degan ekan. Agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, bir odamni uyiga kirib olib, uyda egasiga qarshi ish qilasanmi? Agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, Alloh taolani yerdan chiqqunta boshqa yerga borib turib gunoh ishingni qilar degan ekan. Subhanalloh. Qayoqqa boraman bo'lmasam degan ekan. Uchinchisini ayt degan ekan. Uchinchisi aytgan ekan, "Agar sen gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, shunday yerga borgin, Alloh seni ko'rmasin. Alloh ko'rmaydigan yerga borib gunoh ish qilaver" degan ekan. "Ey Ibrohim, qayerda Alloh ko'rmaydi? Hammayta ko'rib turadi-yu. Qayerga boraman?" deganda, "Subhanalloh. Ta'kul mir rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va ta'sillah." Subhanalloh. Alloh da rizqini yeb, Alloh da yerda yashab, Alloh qayerda bo'lsang ko'radigan bo'lsa, gunoh ish qilasanmi degan ekan. U kishi aytgan ekan, "Mayli, to'rinchisini ayt" degan ekan. To'rinchisida, "Sen gunoh ishlarni qilaver" degan ekan. Faqat malakul maut kelganda, malakul mautga aytgan, "Jitchin, ozgina to'xtab turgin, men tavba qilay. Agar tavba qilsang, gunohlaring kechiriladi." Malakul maut kelgan paytda, "To'xtab tur, men jitchi tavba qilib olay, ibodat qilib olay" deb aytgin deganda, subhanalloh. Kim unday qila oladi? Malakul maut kelib joningni sug'araman deb tursa, kim unday deya oladi? Desa, u kishi aytgan ekan, "Subhanalloh. Ta'kul mir rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va la tastati'u raddal malaki idza atak va ta'sillah." Allohning rizqini yesang, Allohning yerida yashasang, Alloh taolo qayerda bo'lsa ham ko'rsa, malakul maut kelsa to'xtata olmasang, gunoh ish qilasanmi degan ekan. Beshinchisini ayt deganda, "Mayli, gunoh ishlarni qilib o'lib ket. O'lganingdan keyin qiyomat kuni do'zax farishtalari kelib, do'zaxga yetilayotgan paytda sen men bu yoqqa bormayman deb aytib olgin" degan ekan. Qiyomatda bo'ldi, o'lding gunohni ustida, zabaniyatu al jahannam, do'zax farishtalari do'zax tarafga yetalasa, "Men bu yoqqa bormayman, men bu yoqqa bormayman, men jannat tarafga yuraman" deb aytib olgin deganda, u kishi aytgan ekan, "Bunga kim kuchi yetadi" degan ekan. Qiyomat kuni do'zax farishtalari yetalab turadigan bo'lsa, u kishi aytgan ekan, "Ajaballak ta'kulu mir rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va la tastati'u raddal mauti idza atak ولا تملك لنفسك جنه ولا نار ثم تعصيه." سبحان الله. Sen juda qiziq odam ekansan. Alloh ta rizqini yesang, Alloh taoloning yerida yashasang, Alloh taolo qayerda bo'lsa ham ko'rsa, seni ko'rsa va malakul maut kelsa, o'lim farishtasi kelsa, uni to'xtata olmasang, qiyomat kuni o'zingga jannatga kirishlikka yoki do'zaxga kirishlik seni qo'lingda bo'lmaydigan bo'lsa, gunoh ish qilsami deb Ibrohim ibn Adham aytgan ekan. Birodarlar, mana shu yerdagilarga tegishli gap bu.
Alloh taolada rizqini yeyotganlar, Alloh taolada yerida yashayotganlar, Alloh taolo qayerda bo'lmasa ko'rib turgan, Alloh taolada ko'rib turgan yerida gunoh qilgan bo'lsa, malakul maut keladigan bo'lsa qaytara olmasak, qiyomat kuni jannat dozah bizning qo'limizda bo'lmasa gunoh ish qilamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda alam ya'ni lillazina amanu an takhsha aqlubuhum li zikrillah وما نزل من الحق ولا يكون كالذين أوتوا الكتاب فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله إيمان كالترجل لرجع إيمان كالترجل لرجع الله تعالى دان قرقش ليك الله تعالى نازل قغن قرآن كريم دا بيان قغن دي Alloh taolodan qo'rqishlikni vaqti kelmadimi? Alam ya'ni allazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah wa ma nazala min al-haq wa la yakunu kallazina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amad faqasat qulubuhum. Avvalgi kitob berilganlarga o'xshab qolmasligi uchun, avvalgi kitob berilganlarga o'xshashlik, Alloh taolo ularga kitob berganda, lekin ular men ertaga tavba qilaman, ya'ni bir kun tavba qilaman, bir oydan keyin tavba qilaman, 40 ga kirganda tavba qilaman, 60 ga kirganda tavba qilaman deb ular umid qilishardi. Faqasat qulubuhum, ularning qalblari qotib qoldi. Va kasirun minhum fasiqun, ularning ko'pi fosiq deb Alloh taolo aytadi. Birodarlar, tavba qilishni kim kechiktiradigan bo'lsa, ertaga bir kun deb kechiktiradigan bo'lsak, bilib qo'yinglar, Alloh taolo qalbni qattiq qilib qo'yar ekan.